Assalomu alaykum do'stlar. Hozir mana o'tadigan darsimiz elektron hamyonlar to'g'risida bo'ladi. Kiwi Webmoney'ni hozir tushuntirib beraman. Bu elektron hamyonlar nima uchun kerak bizga? Bularni o'sha pul o'tkazmalarini o'tkazishda, o'zimiz qabul qilib olishimizda va birovga to'lashimizda foydalanamiz bu hamyonlardan. Xo'p, juda oddiy, ya'ni sodda foydalanish uchun qulaylarini tanladim o'rgatishga. Boshqalari ham bor, lekin hop boshlanuvchilarga shular yetadi. Ya'ni biznesda shu faoliyat qilishingiz uchun yetadi shular. Kiwi Cashlog mana ko'rib turibsizlar, qanaqaligini. Hop, mana bu ko'rsatilgan narsa bu cashback, ya'ni mana shu AliExpressdan narsa sotib olsangiz Kiwi orqali to'lov qilsangiz 8% sizlarga bonus berar ekan, 6.4% mana asosga, ya'ni 25% qolganlariga mana pakupaytsa cashback ham bilan o'zingizlar ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Mana endi bankingiz kartasi ham chiqqan o'sha Kiwi'ni. Bizda yo'q menimcha bular. Va yana mana bitta to'xtalamiz. Mana o'zini reklamasini ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda ya'ni brendi Cashlog ochish krossovkaning ipini boylashdan ham ya'ni tez deb aytgan. Dizaynlarni ko'rib turibsizlar, juda ham qulay, juda ham yaxshi. Mana hop, Cashlog ochish uchun Sazat Cashlogga bosamiz. Keyin mana Mamutdan o'zimizni davlatni, o'zimiz to'lab turgan davlatni tanlaymiz. Keyin nomerimizni yozamiz. Hozir men nomerimni yozib, mana I'm not robot deb ham bosaman. Keyin mana hozir nomer yozamanda, keyin bitta bossam kichik bo'ladi, mana shu bo'ldi. Keyin prodolжить deb bosaman. Hozir nomerimni sizlarga ko'rsata olmayman. Shuning uchun hozir pauzani bosib qo'yib, keyin yana davom ettiramiz. Mana hozir mani telefonimni yozganimdan keyin prodolжить deb bosdim, I'm not robot deb bosib, keyin mani nomerimga parol keldi. O'sha parolni kiritasizlar. Keyin mana bunaqa oyna ochiladi. Bu oynaga o'sha kirish uchun, Cashlog'ga kirish uchun parol yozishingiz kerak. Bitta katta harf yozinglar. I qolgani son ham ishtirok etsin. Masalan, nima desa bo'ladi? Masalan, xo'p, olma. Yo'q, hammasi katta bo'lib ketdi. Olma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xullas, shunga o'xshagan o'zingizlarniki. Men hozir o'zimnikini kiritaman, uni ham ko'rsatmayman. Shuning uchun yana pauza qilaman. Parolni yozganimdan keyin mana asosiy sahifaga kirdi. Bu yerda mana to'lash mumkin bo'lgan, ya'ni shu Kiwi balansingizlar bilan to'lash mumkin bo'lgan xizmatlarni chiqargan uslugi platежи, mana mobilni svyaz, переводи на кошельки, o'sha кошелёкdagi boshqa кошелёкdagi to'lash, mana kartaga, o'sha bankingizga kartaligiga to'lash, mana shu telefon nomerligiga to'lash. Xullas, ko'p, juda ko'p xizmatlar bor, o'yinlar, transport, xullas, asosan lekin Moskva, Qozog'iston shunaqalari bor. Shular qo'yilgan. Bilan o'zingizlar ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Xo'p, asosiy narsa mana bitta balans turadi, hozir rublda mana nomerimiz. Xo'p. Yana nima bor bu yerda? Mana to'ldirish, mana balans to'ldirish. Balansimizni mana bankingiz karta orqali to'ldirsak bo'ladi. Xo'p, через internet bank deyilgan, siz balans telefon. Buni qilib ko'rdim, chunki o'xshamayapti. Nimagadir ana Visa karta so'rayapti. Zaymli bular xullas tushunarsizroq ko'pchiligimizga. Eng osoni bu Kiwi Cashlog'ga to'ldirishi, o'sha birovdan, ya'ni saytlar bor, kanallar, saytlar, o'sha yerga kirib uzkartdagi pulni bu yoqqa o'tkazsak bo'ladi, perevod qilsak bo'ladi. Yana shunaqa usuli bor. Bankomatlar bor maxsus, o'sha bankomatlarga borib, o'zimizni yaqinimizda mana найди ближайший пункт пополнения на карты, o'sha terminal topish kerak, Kiwi terminal. Masalan, Qozog'istonda bor, Rossiyada bor. Qozog'istonga agar chiqish imkoningiz bo'lsa, o'sha to'ldirishingiz kerak bo'lsa, chiqib to'ldirib kelsangiz bo'ladi. Mana kartanidan ko'rib olsangiz bo'ladi, qayerda joylashgan, qaysi hududda. O'shalar.
Hop. Bu mana hozir perevod. Mana bitta kashelokdan mana shu qan nomer yozib, keyin bunisini qayerga o'tkazmoqchisizlar? Mana bun o'zimizga yozamiz, keyin bu yoqqa boshqa o'sha o'tkazmoqchi bo'lganimizga yozib, pulni o'tkazib olsak, ayirboshlab olsak bo'ladi. Doğru ayır başlaşamaz. Uzunuz değil sunmanı. Bugün not kısıyor. Mesela 100 rubel otuz maçımız. Şunu yazdığım numar ki çıkar bir yere. Ha. Asosiy funksiyalar şöyle. Kim bu shot ile mesela to'lgandan keyin shu qanchadir summa bo'lgandan keyin yechib olish xolisinglar. O'sha saytni o'z keltiramiz. Silkasini tashlaymiz sizlarga. O'sha kanalga yoki bo'lmasa saytga kirib turib, bu yerdagi pulni Uzkartingizga o'tkazasizlar. Keyin Uzkartda borib turib, bankomatdan naqd qilib olsangiz bo'ladi. Endi mana hop WebMoney. WebMoney mana bu yerdan registratsiyani bosamiz. Hop. X login sign up dedi. Bize yine registratsiya qilamiz. Shuning uchun sign up bosamiz. Login Logolevich. Login so'rayapti. Hozir. Chuta nimagadir o'xshamayapti. Xo'p, mana bitta hozir. Mana O'zbekistonni tanlaymiz. Nomer yozamiz. SMS orqali parol kelish kerak. Hozir kutib turamiz biroz.